Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana Eron hamma elektrodi, trenddagi elektrodimiz, narxi bo'yicha, sifati bo'yicha sindiradigan elektrod shu bo'ladi. Ikkala bu darvozamiz ручной darvozamiz bo'ladi. O'zlari ham ko'rib baholab beraverasizlar, akalar. Kraskaga tayyorlash jarayonidamiz, akalar. Bu pechat darvozamiz mana orqa holati, kraska sepilgan, mo'krigi. Bu radiator lesimiz bo'ladi. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa, darvoza, perila, naves, so'rtay, беседка, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Keyin shu darvoza o'rnataman, беседка qildiraman degan do'stlarga jo'natib berasizlar, akalar. Bosamiz.